Juda ko'pchilik kutib turgan mutlaqo tekin va 70%, 50% скидка dagi tovarlarimiz tanishtirib chiqamiz. Birinchi qism. Birinchi mutlaqo tekin narsalarimiz. Bu yerda donali ledlar bor, tumankaga bor, ko'k shishalar bor, ovozni o'zgartiradigan platalarimiz mutlaqo tekin. Mana bu yerda Sparkda antifriz бачок i bor. Mana shu trubkachasi sinib qo'ygan, trubka moslasa bo'ladi, mutlaqo tekin. Простой pultimiz 50 ming so'm, komplekt. Бритва задний вид 95 ming so'm, videoregistrator 90 ming so'm, полный ekranlisi 200 ming so'm, monitorli magnitofonimiz 250 ming so'm. Mana bu yerda H7 kuchli ledlarimiz bor. Bular eski narxi 300 ming so'm, hozirda 95 ming so'm. Sariq shishali lampochkalarimiz 25 ming so'mdan. Mana bu yerda bir vaqtda 350 ming sotilgan 90 ming so'm. Bu ledlar hammasi 50 ming so'mdan, eski narxlari 200 ming so'mdan. Mana bu yerda katta faraga, дальний ближний ga liniyali ledlarimiz bor. 85 ming so'mdan. Mana bu yerda легендарный bo'lgan S6 lampochkamiz jupi 10 ming so'm. Bu yerda ajoyib tumankalarimiz bor. Jupi 60 ming so'mdan ikkita komplekti. Скорый chagimiz 50 ming so'm. Videoregistratorimiz 85 ming so'm. Bu yerda 1.6 motorga зубчатый ремень larimiz bor. 150 ming so'm, 200 ming so'mdan sotilgan. Narxi 30 ming so'm. Spark облицовка nikelimiz 70 ming so'm. Bu videoni tezda xitoyliklarga jo'natib qo'yinglar. Bizdan olib ketib sotishi mumkin. Bizning manzilimiz Farg'ona viloyati Uchko'prik tumanida joylashgan. Kimga kerak bo'lsa, shu raqamlarga Telegram orqali murojaat qilinglar. 12 viloyatga доставка miz mavjud.